So'nggi yillarda mamlakatimizda atrof muhitni samarali muhofaza qilish va jamoat tartibini ta'minlash bo'yicha aniq maqsadga qaratilgan ishlar yo'lga qo'yilib, qonunchilik takomillashtirilmoqda. Ekologiya va jamoat tartibini saqlash sohalaridagi qonunchilik takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risida 854-sonli O'zbekiston Respublikasining qonuni qabul qilindi. Unga ko'ra patrul post xizmati saf bo'linmalariga ichki ishlar organlari nomidan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi bayonnoma tuzish vakolati berildi. Endilikda patrul post xizmati xodimlari quyidagi holatlarda huquqbuzarlik sodir etgan shaxslarga nisbatan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi bayonnomalarni tuzish huquqiga ega bo'ldilar. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi epidemiyaga qarshi kurashish qoidalarini buzish. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 56.1-moddasi jamoat joylarida tamaki mahsulotlarini iste'mol qilish. O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 91.1-moddasi belgilanmagan joylarga qattiq maishiy chiqindilarni va turli qurilish chiqindilarini tashlash, shuningdek suyuq maishiy chiqindilarni to'kish. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 110-moddasi it va mushuk boqish qoidalarini buzish. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 111-moddasi hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lish. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 122-moddasi tamaki mahsulotlarini transportda belgilanmagan joylarda iste'mol qilish. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.6-moddasi transport vositalari haydovchilarining to'xtash yoki to'xtab turish qoidalarini buzishi. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 187-moddasi jamoat joylarida alkogol mahsulotlarini iste'mol qilish. Hurmatli fuqarolar, agarda siz yuqorida keltirilgan huquqbuzarliklarni sodir etsangiz, xizmat xodimlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga asosan sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi.